Qashqa kon bolalar yon tarafida Viba avtomobil asrash klubi deb mashina jiyo almashtiradigan, mashina remont qiladigan, tok yo'l o'ngshaydigan, bo'yan qiladigan do'koni bor. Do'konda bizning yana bir inimiz bor, do'konni ichiyotgan. Mavlonjon hamda Qashqadan Chengduga tunji qatim chiqishi. 13 tal mashina oldi, Qashqa yo'liga selivetdi. Bugun 3-4 tal mashina ek ketdi ekan. Miradiljon aka sizlar bilan do'yong chiqib, mush mashinalar bir paydamiga asosda sizlarning tonish bilishlari funksiyalari bor, mening tonish bilish funksiyalarim bor. Foydalanadigan bo'lib qolsa, azam bor birlaydiganlik uchun ekran bilan chiqib qoldik Mavlonjon inim bilan. Corolla nechinchi yilning ukam? 2011 12 ayninki. Shingyan boshinchi. 12 ay to'liq. Birda oltilka. Birda oltilik. Mashina qo'l xot. Qo'l xot. Mashina birinchi qo'l mashina. Puti yonban. Maningki shu qo'lingizga tegilganlam endi. 13 800 ga beriladi. 13 500 ga aydavasin. Bek yangi mashina. Bek yangi olg'achqa 13 500 ga aydavasin. 2000 ga kran to'lab elaversan bo'ldi ajma. Corolla. O'lmas temir. Ortiq tanglash Piaget. Ma A qism ko'rsatdi. Mashina zavod sirjima. Hozir yo'qmi? Ha, mana chichib ketgan, uva-uvaga so'qshab ketgan. Uning buning bilan ma'batlashib qolgan mashina emas. Mashina yaramay qilib qolsa, mashina biz qilib qolsa bo'ldi. Qashqa bolalar bilan baqindagi man Mavlonjon inimning imtihonsiga Viba klubga olib qo'ysangiz bo'ldi-jima. Ma Dajong Santanani tushundirildi. Jedam Santanami? Santana. Dajong Santana gang 2013 12 ayning Shingyan boshi 12 aygacha. Gangcha aqsag'u. Ha. Mening pulisin danga fikam, qo'liga tegadigan pulisin danga. Buni 11 800 ko'y. Xurum o'rindiq, iPad ekran. Mening pulisi azam bo'lib qoldi-ku, maylimi? 800 ko'y mayli Murodjon. A'zo oldim, a'zo sotma. Hammasi suhbat kafolat. 15 500 ga bir emas. Mayli, mayli. 2000 ga kran to'lab elaversin. Ma Jianghui Essencho. 2016 3 ayning Shingyan boshi 2027 3 aygacha to'liq. Maytija shaya. Qo'lxotning adisi ekan cho'ngangchan. Rangimo sazgan zo'ngsi. Mening pulini danga fikam. Buni pulisi 12 800 ga beriladi. 12 800 ga kran to'lab elaolamda. Ya mening pulsi selishib ketdi. Men sotdim bu mashinadan jaqmi funksiya tuqqali bo'ldi. Qog'ini sildim deb qo'ysizlar. Ma mashinaning pulisi fikam 15,5 ming ga bo'lsin. 12 800 ga demaymiz, 15 500 ga. Ma'qul, ma'qul. Izlashgan bo'lsin mayli, men ko'nglingiz kas bo'lmaydi. Men 10 ming ga sotdim, masalan, uyda mashinani 15 ming ga sotdim. Sizning gapni 10 ming ko'g'im jiymaymiz Murodjon. Yo'q, mening gapimda jeysangiz bo'lmaydi, men do'yinda funksiya tuqqanligimiz ko'rib turdi. Mana o'yan qo'ygandek ish qilsak bo'lmaydi. Ban ba demsak bo'lmaydi. Men mashina pulsi 15 500 ga ehtiyojingiz bo'lsa, men bilan aloqalashsangiz bo'ldi. Dajon Santanani alamsizlar, Corollani alamsizlar. Men Jianghui SN alamsizlar. Fikr siz telefon nomeringizni deyipdingiz. Telefon nomerim 132 790 128 21. Siz qashqa qachon mangsiz? 5-6 kundan keyin. 5-6 kundan keyin mangamsiz. Bo'ldi. Ikkinchi qo'l mashina ehtiyoj borlar, inim bilan aloqalashsanglar bo'ldi. Sifatda masala chiqib qolib qolsa, mana mayga pulingni yo'qolib ketib qolib qolsa, mashinasi degandek bama qilib qolsa, bizga uni men to'layman. Ma bolalar mening o'zimning urtuqini masala chiqmaydi. Ya manga bir ikkiza kavob bermidi aka manga ekran bilan chiqish bersa deb men anda ishdan faqat xo'sham yo'q. Men qalayimqa egis bersa deb bilan ekran chiqmayman. Ma 3 tal mashina oldiganlar, Mavlonjon bilan aloqalashsanglar bo'ldi, men bilan aloqalashsanglar bo'ldi. Qo'llab berganligiga rahmat.